Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining bir guruh talabalari Sirdaryo viloyatida bo'lib, sug'orish tizimlari bilan tanishdi. Suv resurslaridan oqilona foydalanish masalalarini o'rganishdi. Oqoltin tumani kengliklarida suv xo'jaligi vazirligi tomonidan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar instituti bilan kelishilgan holda tasdiqlangan jadval va dastur asosida 80 nafar talabalar ixtisoslashgan kafedra professor o'qituvchilar rahbarligida Sirdaryo viloyatining suv xo'jaligi obyektlarida amaliyot o'tamoqdalar. Mashg'ulotlar orqali ular buyurtmachi, pudratchi va suv xo'jaligi eksploatatsiya tashkilotlarida ishlab chiqarish jarayonlari bilan yaqindan tanishish imkoniga ega bo'ldilar. Amaliyot davomida talabalar oliy o'quv yurtida olgan nazariy bilimlarini amaliy mustahkamlaydilar. Jumladan suv xo'jaligi tashkilotlarining loyiha smeta va qurilish nazorati hujjatlarini tuzish, zamonaviy qurilish va suvni oqilona boshqarish uslublari, texnikasi va texnologiyasi amaliy ko'rsatib berilmoqda. Mana biz hozir 2 oy bu yerda bizga amaliyot rahbarlarimiz juda kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berishmoqda. Bu yerda kechagina misol uchun Doppler undan tashqari yana latoglarda, kanallarda Sardoba suvomborining chiqadigan suvlarini hajmlarini hisoblab o'sha joyda ko'rdik. Hisobladik, mana hozir niveller teodolitlarda ham hisoblayapmiz. Bugun har bir hududda yuqori malakali irrigator va meliorator mutaxassislarga bo'lgan talab katta. Albatta, amaliyot davomida talabalar egallagan bilim va ko'nikmalari kelgusi faoliyatlarda asqotishi shubhasiz.